farzandlarim sani shu ijtimoiy tarmoq, ya'ni telefon, kompyuterlarga bog'liq bo'lishi yaxshi, yomon taraflarini ko'rsatib berish haqida savol berishdi. Farzandlarimizni mana bizga ko'p ota-onalar ishlaydi, yaxshi yashash uchun ishlashimiz kerak deb ba'zi ota-onalar sutkalab ishlashadi, farzandiga vaqti bo'lmaydi. Vaqti bo'lmagandan keyin bu farzand nima qiladi? Bu farzand shu sevgi olishi kerak, energiya olishi kerak faqatdandir. Olish uchun shu kompyuterga, televizorga, noutbuklarga, qanaqadir o'yinlarga bog'lanib qoladi. Chunki bu o'yinlarga bog'langanda shu o'yinlardan oladi. Shu energiyani oladi. Qandaydir o'yinlarga bog'langanda yutib chiqadi-da, "Molodets" degan so'zini oladi. To'g'ri, ijtimoiy tarmoqlarning yaxshi tarafi ham bor. Bunda masalan o'sha farzandingiz maktabda o'qisa, qanaqadir imtihonga tayyorlanayotganda o'sha Instagram, nima internetlarga kirib, o'ziga kerakli savollariga javob oladi, ya'ni o'qiydi. Hamma narsani normasi yaxshi bo'lganda, shu kompyuter maniya degan bor, o'zi narkomaniyaga o'xshagan deb ham bog'lanib qolsa, o'zini normasidan o'tib ketsa, buni keyin uzish qiyin bo'ladi. Shuning uchun buni vaqtida oldini olish kerak. Qarang, sizni farzandingiz 1 soatdan ko'p o'tiribdimi? 1 kunda. Demak, sekin uzishingiz kerak. O'tirib gaplashishingiz kerak, muloqot qilish kerak. Sen nimani yaxshi ko'rasan, nima xohlaysan? Qanaqa ovqat yeding kelyapti? Yoki qaysi parkka borging kelyapti? Hozir juda ham ko'p bolajonlarimiz uchun ochilgan mana shunaqa ongini kengaytiruvchi o'yinlar ko'p juda ham. O'shalarga borib birga ota-ona bilan shug'ullansa, u farzandingiz ko'proq sizdan energiya, ya'ni sevgini olgani yaxshi bo'ladi. Chem o'sha sotsial tarmoqlardan ko'ra. Hamma narsani o'sha yaxshi yomon tarafi bor bo'lganidek, bu o'sha sotsiallarni ham o'zini normasida olib borishimiz kerak. Ko'proq farzandingiz bilan shug'ullaning, sayrga chiqing, gaplashing, dars qiling, ko'proq rasm chizing, shaxmat o'ynang, shashka o'ynang, suzishga boring, shu kabi ozgina farzandingizga vaqt ajrating.